demak yettinchi masalaning yechimini ko'rishni boshlaymiz sportchi uzunligi 200 metr bo'lgan aylanani 10 marta aylandi va yana ikki yuz yetmish gradusga burildi uning ko'chishini toping deyilyapti demak aylanamizning uzunligi l barobar ikki metr demak aylanani topish formula uzun aylana uzunligini topish formulasini qo'llaydigan bo'lsak l barobar ikki pi r ga teng bundan r ni topadigan bo'lsak r barobar l bo'lamiz 2p. demak limiz ikki 200 metr misolda aytildi 2 pi pimiz olti butun demak radiusimiz bunda o'ttiz ga teng bo'ladi endi radiusni topganimizdan so'ng a o b burchakning ya'ni to'g'ri burchakli uchburchakning e, gipotenuzasini topishimiz kerak e, bunda yana pifagor teoremasini qo'llaymiz l kvadrat barobar r kvadrat qo'shilgan r kvadrat ya'ni katetlar r va r ga teng e, bunda e, lni topadigan bo'lsak l barobar ildiz ostida er kvadrat qo'shilgan r kvadrat, kvadrat bo'ladi e, buni boshqacharoq ko'rinishda yozadigan bo'lsak bu iliz 2 ikki r er kvadratga teng demak ni ilizosdan chiqaramiz ya'ni r bo'lib chiqadi ilz bo'lsa 2 qoladi demak ilz 2 ikki bir butun teng erimiz bo'lsa boya topgandik, o'ttiz bir butun o'ndan sakkizga tengemak bir butun qirq birni o'ttiz bir butun o'ndan sakkizga ko'paytirsak qirq to'rt butun o'ndan ya'ni 45 chiqadi demak bizning javobimiz a bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat